Assalomu alaykum, hurmatli подписчик larimiz. Bizga hozir ajoyib bitta kecha Lacetti'ga barter qilgan Nexia 2miz tayyor bo'ldi. Химчистка, hamma narsasini, мойка larigacha qildirib qo'ydik. Hozir to'rtta колпак toqib qo'yamiz. Moshina lekin ideal holatda, akalar, mashinani ko'ringlar. 2009 zo'ridan minaman degan akalar uchun краска si, akalar, mana shu ustida kapot kiringlarni ustida yuzak bor, lekin oldi orqa печать, to'rttala yonib печать moshina, akalar. Olib maza qilib minsalaring bo'laveradi. Mashinani qaranglar, yaltirab chiroyli bo'lib turibdi, akalar. Mashinamiz 2009-yil Sonos Turanblur super konditsioner bo'ladi. Lekin konditsionerni bitta ko'rsatib yuborasizlar, akalar. Mashinani salonlarini ko'ryapsizlar. Salonlar yaxshi holatda. Hozir bitta yangi чехол toqib qo'yamiz, xudo xohlasa. Mashina ideal holatda, akalar. Olib maza qilib minsalaring bo'laveradi. Motorlarni ham bitta ko'rsatib o'tib ketamiz, akalar. Motorlarni ham bitta ko'ringlar. Olib maza qilib minsalaring bo'laveradi, akalar. Skuterlarigacha o'ziniki, moshina печать. 2009-yil yurgani, akalar, Uchko'rikka borib qolgan, Uchko'rikdan o'tib qolgan. To'rtta balon yaxshi holatda, hozir колпак larni qo'yib qo'yamiz. Hujjatlar, akalar, gen desalaring gen, oldi sotdi desang oldi sotdi, любой hujjat bo'ladi, akalar. Bemalol mana shu telefonlarga aloqaga chiqib, baraka qilib olsalaring bo'laveradi, akalar. Pulini, akalar, 3000 dollar deyapmiz. Xudo xohlasa, sunnatiga o'tib beramiz, akalar. Bemalol aloqaga chiqib, anaqa qilsalar ham bo'laveradi. Xo'p, yetmaganda bank ham qilib beraveramiz, barterga ham любой mashina olib qo'yaveramiz, akalar. Bunaqa eng arzoni, bunaqa variantlar, akalar, faqat Popokda eng arzon kanalda bo'ladi, akalar. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar.